Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar, yoshi katta kichik, bizning kanalimizni kuzatib borayotgan barcha insonlar. Ro'za oyi bilan, ro'zai Ramazon oyi bilan sizlarni muborakbod etaman. Ro'za oyi boshlanishida prema efir qilmoqchi edim. Ozgina internet sababli prema efir qila olmadim. Hozir bo'lsa ham tabriklab qo'yaman sizlarni. Qo'qondan ko'plab avtomashinalar so'ralgan edi. Damas o'tgan bozor Farg'onadan Damas syomka qila olmadik. Harakat qilaman hozir Qo'qondan Damas, bir Damas 2lardan syomka qilib sizlarga tanishtirishga. Nexia, Gentra, Lacetti ko'p so'ralgan. Qolgan avtomashinalar ham so'ralgan, ina markalar, pul topar avtomashinalar. Imkon qadar harakat qilaman do'stlar, sizlar so'ragan avtomashinalar narxlari bilan tanishtirib o'tishga. Havo isiyapti, endi bugun havo ancha ochiq, yaxshi, quyoshli. Issiqqa qolmay tezroq syomkani qilib, sizlarga tezroq taqdim etishga harakat qilaman. O'rtoqlar, hurmatli obunachilar, Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalar boshlaymiz. Damas aytib o'tdim, Damaslardan boshlaymiz deb. Damas birdan boshlaymiz, mana oqini ko'ringlar. Ishlab chiqarilgan yil 2000. Tomdan pastida bor. Yangi chexol taqishibdi, taylari melinonim bo'lgan, polichasi ham bor mana. Maytafon hozir ishlab turgan edi. O'chirib qo'ydim maytafonni, ashkalar qoplab qo'yilgan, tomdan past kraskasi bor. Xo'p, balonlar. Balonlar yaxshi holat, ishlari bor, yurib beradi. Kalpaklarni ham chiroyli san taqishibdi. Chexollar yaxshi. Polni ko'rib o'tasizlar, pollarini. Gazi. 65 tali standart. Mos karobka? Yaxshi aka. Motor yaqinda qilingan. Yil 2000, tomdan past kraskasi bor. Yo'q desa bo'lmaydi, yolg'on chiqdi. Narxi nechpul aka? 35 million kami bor. 35 million kami bor. Yo'li bilan qilib beriladi. Yo'lamiz. Qancha atrofida endi mujjat pullari? Yo'lamiz endi. Kelishuvga qarab. Ha, osongina ketib qolamiz, kelishib qolamiz. Biz hali 5 ta. Qancha? 28 atrofida. Yo'q, shu 30 atrofida kelishaveramiz, 30. 30 atrof. Bo'ldi. 30 atrofida kelishiladi. Navbatda Damas 1ni ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Bu ham oq rangda endi. O'zlaringiz bilasizlar, oq rang. Biz O'zbekistonga juda hadoy rang. Balonlar juda charchab qutdi. Mashtirish kerak bo'ladi. Salon linonim bo'lgan. Chexollari bor, baram qilib qo'yilgan. Yili nechchi yil buni? 99. 99. O'zimiz ham mana arzonroq Damas kerak bo'lsa, mana gazlari ham bor, metan gazi bor ekan. Metan gazlari bor. Kraskasi polni kraska. Polni kraska. Urilgan joylari kalta yo'q. Polni kraska qilingan. Nechpa so'ralyapti? 30 million kami bor. Qancha atrofda o'tiladi? 28. 28 atrofida. Qancha tushsagacha yana. Telefon qilsang, ozgina kamaytirib berasiz. Yo'q, bo'ladigan 28 mi? Dokumentlari bormi, yo'qmi? Qanaqa hammasi? Dokumentlari bormi, yo'q. 28 million sotilishi. Navbatdagi Damas bir, do'stlar, hurmatli obunachilar. 2001 ishlab chiqarilgan yili 38 svetdagisi. 38 rang. Yangi chexol, linonim, maytafon bor. 2001 ishlab chiqarilgan balonlar o'rtacha. Starmax bo'lib. Starmax 12 balon. Ashkola qoplangan. Tepalargacha polni germatiyadan. Salon holatini ko'ringlar, mana linonim ham, chexol ham yangi, qanday bo'lgan. Gaz bor. 65 taliga ku? 65 tali standart. Dokumentda muammolar yo'q. Qanaqa? Pollari. Kraska nechi foiz? 30%. 30%. Olda orqa yondosh. Asosiy yondoshda. Oldida yo'qmi? Yo'q. 30%cha bor. Mos karobka? Yaxshi, motorchi. Tasxotlar yo'qmi? Nechta so'ralyapti? 4800. 4800 kam bor-a? Qancha atrofida endi? 46 atrofida. Kelishlar yana o'zingizmasa. Bo'ldi. Telefon qilsa kelishtirib berasiz. Bunisi 2003-da oq. Buni kraskasi nechta foiz? Yo'q, kraska yo'qmi? Petnoroza? Ha. Petnoroza.
چی خال ها؟ بیان یخشه این اونم چی خال بایان؟ کمی اوچ بینه یلا؟ بلولار یخشه چیلار بانه گرد دویان؟ گزلار باره بینه؟ گزلار باره 60 داله بلوز نخ نیچ بل؟ 5300 نشویرامس بو 5300 کمه قنقه بوله همونه؟ کمه بو 5000 5000 Dakmet tamam mı? Yok mu ne ki? Yil, aka? Aha, o'sha. 23. Ha. Telefon qilib bog'lansa kelishlaradi. 38 svet oq. Oq endi holati yaxshiroq ancha. Hurmatli obunachilar, Danaz birdan keyin mana Danaz 2 larga o'tdi endi. Danaz 2 lardan ham harakat qilaman imkon qadar yaxshi sostenadagi avtomobillardan chiqarishni ko'rsatishga. 2013 ishlab chiqarilgan edi Danaz 2 oq rangdagisi. Holati ancha zo'r desagan bo'laradi. Taylari qoplama polichasi bor. Polichi xor qilinmagan. Sizlarning holatlari ham yaxshi. Pul to'lam qilib qo'yilgan. 137 ming probek. Sizga holatda turibsizmi? O'zgartirish yo'q. Balonlar ham yaxshi mana tishlari. Bo'lalar tishlari. 12 balonni yumshoq qo'yilgan ekan tishlari zo'r. Tayyor holati. Metan gaz 65 tane. 65 tane metan gaz. Bak işleri orası da koru. Uzun ağlatı da mı? Alıp aldı. Yakşı. Turunç pakeleri geziyor. Turunç pakeleri de metan ha? Turunç pakeleri. Aha. Bu ham ekonom ham razgomga foydasi ko'rsatdi 4-inchi paketini. Benzinga ham beradi, gazga ham beradi. Kraska ikkita joyda bor dedingiz-a, petno. Petnolar, kraska yo'q-a? Mana bu yerda. Pastida bor, mana shu yerda ozgina joyda, ichiga o'tmagan. Ha, mana shu yerda. Ha. Cho'rilgan keyin. Bizda oldi bu chekida. Oldi kapalakda. Kapalakda. Oldi kapalakda ham bor ekan mana o'ng tarafida. Bizda petnosi bor. 137 ming yurdi. Yomon ishim qo'ymaydi, nima deb? Yaxshi, paketlar nima zo'r, bitta mashina qilmaydi. Yo'q, bitta emas. Ha, benzin. Bakta benzin yo'q bo'lsa. Yo'q, bizda qattiqroq gaz bo'lsa tugaydi. Gaz tugaydi-ku, gaz tugaydi deganda qiladi-ku. Bitta gazga aylanmasa bo'ldi, gazga o'tadi o'zi. Ha, buni narxi nech bo'ladi endi? 6.5 million. 6.5? Kami bor. Ozgina kamaytirib beramiz. O'tib berasiz yo'li bilan qilib-a? Beramiz. 4-inchi paketni nima etan? Pultlari bilan. Qancha o'tiladi? O'zimiz nomimizda. O'zingiz nomingizda. 6200. General. Ha. O'tkizdi generalni, muammo bo'lmaydi. Oson bitadi-ku. Muammosi yo'q. 6200 kelishlari. Yozmas kelishlari. Yo, sotamiz o'shani. 6200 bo'ladi. Ha. Telefon qilishaveradi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Damas 2, bu ham oq rangdagisi Damas 2. 2009 ishlab chiqarilgan yili. 2009. Salom. Chepol bo'lgan, linonim bor. O'rtacha holatda turibdi, masalan. Telefon ham bor, ishlab turibdi. Pullar, ashpikalar qoplashibdi. Balonlar ham yaxshi, tishlari bor, oldi orqa. Gazlari bor 65 tali. Ko'rib qo'yamiz bir pollar. Polni holatlari shunga qilingan ekan tayyor. Kimi 9. Qambobi bor, dehqonbobi. Qancha yurdi aka? Qancha yurdi? 350 ming. 350 ming yurdi. Kraska? Petnosi bor. Petnolar bor. Kirik zarbalari yo'q. Yo'q, yo'q. Ishida bor ekan-a bu yerda. Shu surma ishida. Ha, mana shu yerda bor. Yana qaytlardi aka. 5.5 kam bor. Shuni o'zi. Qachasigacha mana bu kapalakda bor. Aha. 5.5 kam bor. Ha, 5.5 kam. Bo'ldi. Kelishtirib berasiz yo'li bilan. Mos karobka motor. Qanaqa? Yaxshi. Ha. Do'stlar, Matizlarga ham keldik mana. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun ko'rib o'tasizlar. MX da 89i. Matiz MX 89 shoqlari bor, konditsioneri bor. Metan gaz. Bu motor holatlarini o'zlaring ko'rib o'tinglar. 3 tali motor. Konditsioner, gidravlika. Motorda muammolar yo'q aka. Yurishlari tinadi. Manolar yaxshi. Ko'p bo'lmagan qo'yilgan ekan. 3 balon. Shoqi.
سالون زبط سویچ خورد تیلال نیونم بگن لازم نمیتر میتفون جای بوش برای 88 میل پرویک کورساتی هست سالون ده حالات یخشه باگج دیم گروه بود سک باگج 80 کچه خوگن اگن زپسکه زپسکه هم باره که زپسکه بیر لاده کراسکه پوزده پیتنو پیتنو با کلینکه هسته پیتنو کلینکه ده پیتنو با هشتوی ده ها وزال بلند پرار که نواز منه آلده بطول کراسکه هست پوزده نرخه چی بله که توری هرم این نخشو بیره هست توری هرم کمه با یولو خو بیر لاده کنچه اطراف دینده توری مینگه بیر لاده آخر این نخ تورمی توخت اگه نرخه که تیمر گز لاده بلوسی کمی آلده که سرانه تی سوره گلد استو بیس خوار گنه کنسه که بخیرس اتایی داره استو بیس بزر امیکس بیم گز لاده بار کندی سنه گیدره بلی که شتو علیمه تار امیکس بیم امیکس بیس خلی گیم کمی آلده گلد بو کنچه یرده که توریز آتم سکس توریز آتم سکس بیم چی خلا یهنگی تا قلی گنه تایی لنینون پالیچه لرگه چه بار میتفانو بار منو سلامتیز تریچلیکه سورگرلر بوسه برای قزق کوری لمنش متیز دیم باز باگجی نمرا چودک آنه 75 تالی گیدن گاز زپسکه زپسکه هم باره منو که هم ها که منو که 75 تالی هم تیمر تیمر گاز یعنی همه یعنی اولدو نکوری هم اولدو نکوری هم برای شو نیم اولد است که بله که برای انت باره است که بله من اولد من خواهد بله دیگر اگر رنگی خنقه بگیم استنلوی بگیم ضربه لر خنقه که نه یوک همه استنلوی باشن هر هر لوله ها چکتی بله نه خنش بله چوی هرم اینم چو بیرم چوی هرم اینم کمی بار کنچه اطراف بذار چمی کیز گیره است. چمی کیز گیره است. دکمه اتلاف دم مامان لایو وای که تن خدا خلاصه. مامان گفت کیز گیره است کیم پر گیره. بله. نه ترس دستانش شوره. بونوس هم اکسپرس تویه. کیمی ساکیس. تیبر گیره است. بونو واریانت باره که. واریانت ماشین سوره یه لباس ماتیز بر کوری لاست. تن لونه نه کیمی ساکیس. چی خول؟ آکه بله ده. چی خول؟ فولیک. قبلم دیگه نه اتفاقا لر بار بودن پر بیه که 38 می 38 می ولی این سوراش کلی بسه من اشکال زخ کوری لب ریانه می بیار لات خویم بانک دیش تا سورا بودم از گاز در باره که پرست توی کنسر نویو شد علی متر اکی بونو کراس کس نیش پایز اکی؟ پانلی هست دیشت خلنگی دیست پایز پانلی گز در با سویه گه اوتو بگیم سویه بتون گز با آز آچه اکی پلو چی؟ بری هم این بیرس خواگی هم بانکی تولو برس بری هم بیرس شده خواگی هم بانکی ها قنچه اینده تول بانک بالش کیلی تولو با 75 بری هر میلیون نویگه تولیده بول کلش دیبان اون لایحش تلفن دو باقلان کلش وارش ورد خویم نه که بول چه تماتیز بار منه خخله سواریان خخله س هشت دوکس خخله س سهرب باقلان شورده که سال بود حرمت لابی نه چیله نباید تیماتیز بیایم بر کورو بود اصلا ارزاره چون توی باب ماشین لردن حرکت خیلی پلیج بار چیچ خارش که بود کمی سکس خزل رنگ دیگه است چه تالی موتور میتونی گاز باری دیکتور لاتور تو کندی سنری و یدرابله گاز بار دلکورا که میاد ترده 40 تالی کویش که من اون لاره سال اوت جمع پس رو کورو بود هم سالون دیم چی خول بگن لینونم پولیچه هست بار میتفونی هم بار پره بیک 90 می کورسد ده 200 می تیور گم علمش کنه گم قاطب بگم قاطب بگم علمش بگم بقول بگم کرس کنی چی پایست یوه باشی پایست مو مگرس که یو پیتنو لر بار پیتنو هم یو اوز رد نوی ترپ ده گز نیش تالی 65 تاری تیمر میتن ها که؟ ها؟ نه نیش بل چویارم چویارم کمی بار کمی سکیزی لی؟ اونو سیم آداریم اونو سیم بل بلو خنچه خو بیرلی ها که؟ چمی توریس چمی توریس خو بیرست بلو سو؟ جس سوی؟
Buyam 2009 u. 2009 a bu? Jessime Matiz so'raganlar bo'lsa bir qiziq ko'ringlar bular. Chiroyli rangdagisi. Matizga yarashadigan rang. Shtali motor, prostoyi, konditsioner yo'q. Atom takomlanadi. Balonlar yaxshi ekan buniki. Sastiyani ancha yaxshi tishlari. Zavodskoy chexol, taylar qoplamasi, polichasi bor. Metan gazi bor, emulyator turibdi. Pioner magnetofon, 314 probek. $65 metan zapaskasini so'rab o'tamiz bir. Zapaskalar bor ajiz sivida. Zapaskasi bor. Buni jessividan narxini nech bil? 3.5 mingdan tushib beraman. 3.5 kami bor. Bo'ldi. Qizil jessivi bog'lanish o'radi. Hurmatli obunachilar, Inamarkalar qatorida mana shu Lada Kalinani ko'rib o'tinglar mana shu qizil ajoyib chiroyli rangdagisi. 2010 ishlab chiqarilgan yili. 16 klapanli motor. Gazlari bor, 80 litr hozir ko'rib o'tamiz. Ishlab turgan holatini motorni. Elektr gazniki. Energiya akkumulyator. Balonlar yaxshi shinalar. Zinir ekan, lekin yaxshi. Lada Kalina so'raganlar bormidi? Ko'ringlar mana shu mashinani qulayligi zo'r. O'yna knopkalar, dekodirigrovkasi, faralardagi taylari, polichasi bor qoplamada. Sizlarni holatlari ham ancha qulay mana bu yumshoq. Mana kompyuteri, mana bu joyda kompyuteri bor o'zini. Bitta lampochkasi kuyib qolsa ham, bitta joyda defekt chiqib qolsa mashinada endi. Mana shu kompyuter bildiradi, magnetofoni bor. Tarpedan holatlarni ko'ringlar. Salom. Cho qulay mashina. Ko'ravering, hozir. Qancha yurdi, to'g'ri? 10 180. 180 mi yurdi? Mana gazi. Metal bog' temir. Zapaska ham bor ekan. Ixcham joylanibdi zapaskalar buniki. Bagajda ham ancha joy qolgan, narsa yuklagani. 2010 100dan oshiq yurgan kraskasi. Petnolar bor, a? Zarba kalta yegan joylari yo'q. Yo'q, kalta yegan petnolari. Petnolari bor. Dokumentda muammo yo'q aka. Yo'q, dokument o'zining nomi. Nechta so'rayapsiz? 5. 5 ming kami bor. Endi nimchamcha kami bor. O'zingiz nomingizda? O'zim nomim. O'rtoqlar egalaridan qiziqib ko'ringlar mana shu Lada Kalinaga. Egalarini o'zlaridan so'raganlar ko'p edi avtomashinalar. 5 o'tib berasiz yo'li bilan qilib, aka. So'rashveradi. Hurmatli obunachilarimiz, Inamarkalardan ko'p so'rashgan edi. Mana siz ko'rib o'tinglar. 2014 ishlab chiqarilgan yili, shampan rangdagisi. 2014, bu birinchi pozitsiyasi Lada Largusdi, buferlari qora. ABS tizimi yo'q. Renault motor, 1.6 Renault motor. 4 porshin, 8 klapanligidan. Akkumulyator platinum o'ziniki. Prosta birinchi pozitsiyasi aytib o'tdi. Balonlar holati yaxshi. Salonda holatlar yaxshi, Largus'lar o'z sidinalar ancha yumshoq bo'ladi. Magnetofon 105 ming yurgan holat. 105 ming probek. Ha, ko'rsataymi? 105 ming, yo bo'ldi tog'a. Polichasi, taylari qoplama o'ziniki. Birinchi paysi, ruchnoy. O'yna knopkalar yo'q. Salon. ABS tizim, gidravlika, konditsioner yo'q. Aytib o'tdi birinchi paysi. Mana. Chiqillar bo'lgan sizlarning holatlari yaxshi. Sideni yotadigan. Mana. Qulaylik zo'r. Qulaylik orqada, orqa pasajda. U yana yig'iladi orqa oldiga ham yig'iladi. Oldiga ham yig'iladi. Tagga zapchas-mapchas. Bosvorlaradi. Dokumentlarda muammo yo'q-a, to'g'ri? Yo'q, dokumentlar. Zapaskalari bor. Kraskasi? Kraskasi mana u marjetda ozgina bir xil. Shu qanotni o'zida. Mana shu joyda. Ha, bo'ldi. Sal o'zi bilinib qoldi. Atak. Toza. Toza. 2014, 105 ming yurdi. 105 ming yurdi. Narxi 10 ming deyapsiz, kami bor. 10 ming kami bor. Oxirgisi 9.5. Oxirgisi 9.5. Benzin. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Dokumentda 7 ta, dokument 7 tali gazga ruxsati bor. Gazga ruxsati ham bor. 7 tali. Bo'ldi. Mana ko'rsatib ham qo'yay, keling. O'shani ham olib. Bo'ldi, to'g'ri. Ular sizga ishonali bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Obunachilarimizga qulaylik yaxshi bo'ladi. Bo'lmaydi boshqa. Gaz o'rnataman desa ruxsatnoma olib yurmaydi. Tayyor. Tayyor, ruxsatnomalari bor, hammasi bor.
mana tex pasportlar. Mana tex pasi mana 7 kishilik. 7 o'rinli. 7 o'rinlikda gaz, gazga jihozlandi. Gaz kredit, metanga ruxsat. Tayyor ekan dokumentlar. Tayyor, dokument tayyor. Bo'l 9.5 dan jichib o'tamizmi? Endi oxirgi deyapmiz, maylimi deb. Yo'li bilan qilib berasiz. Ha, naqd bo'lsa kelishib naqd yo'li bilan qilib berasiz. To'g'ri? Bo'pti. Ana. Xo'p. Do'stlar, mana bu Largus'ni ham bir ko'rib o'tinglar. Yili 2017, shampan rangdagisi. 2017 birinchi paysasi. Buferlari qora, lekin yili yaxshi. Motor holatlari, ABS'i mana pastda. Mana akkumulyator ham o'zining qatsi qo'yi. Xo'p, shampan rangdagisi bu ham. Shina holatlari zo'r, shinalar mana tishlari. 15 balon. 50 qancha yurdi desiz aka? 50. 50 ni yurdi. Oyna knopkalar yo'q, qo'lda boshqalari. Polichasi bor, tayyorli nonim bo'lmagan qoplamada. Zavodskoy salon. Magnitofonni uni bo'sh. Airbag faqat rulda, tarkibida airbag yo'q ularda. Ladalarga so'raganlar qiziqib ko'ringlar mana. Iloj boricha harakat qilyapmiz ladalarni ko'proq ko'rsatishga. Sizni olib qo'yilgan mana tagi holati, qoplamasi. Zapaskasi bor zapaska. Sen gapirib qara. Sen chiqamizmi bular? YouTube'ga. Aka, petnolar qanaqa ekan aka? Petno yo'q, toza. Petnolar yo'q aka, dokumentlardan muammo yo'q-a? Qani. Narxini chiqib. 12. 12 ming kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. 17 50 ming yurgan. Qancha turadi endi hisob qilsin qiziqqanlar. Qancha sepicha chiqdi? Yo'li bilan qilib berasiz. Kelishlar. Barter varianti ham bormi? Yo'q, yo'q. Barter varianti yo'q. Hurmatli obunachilar, inomarkalar qatorida mana Forza'ni ko'rib o'tasizlar. Adashmasam bir dona chiqqanlar. Mana Forza. Stanley rangda 2014, shu lyuksidan. Tabletka baloni bor. Paraqan 48 tali zapaskani unida ko'rib o'tamiz. 1.5 avion motor, 16 klapanli, konditsioner bor, ABS tizimi bu tarafida. ABS tizimi bor. Holatlari yaxshi, 2014, lyuksi. Balonlar o'rtacha. Stanley rangda, chiroyli. Oyna knopkalar, bakovid regulyovkalari, sizning pedagoglar bor bularda sizlar. Holatlari yaxshi, taylari qoplamada. Arqasini ochinchi arqani ko'ryapsizmi? Hozir ochdik. Mana ochdi. Ochdimi? Airbag torpedada, rulda. Suratni ko'ringlar mana shu mashinani. Chexollar ham yaxshi turibdi. Motor, motor. Motor, ko'rib o'tamiz mana 48 tali tabletka. Zapaskani unida. Kraska qaytlarda aka. Eshikda qanotda aka, ikkita joyida. Mayda petnochalar bor. Mashina o'zingizniki aka. Hurmatli obunachilar egalaridan. Nechib qancha yurdi? 111 ming. 111 ming yurdi. Narxi? 5.5. 5.5 kami bor. Kami bor. Qancha o'tib berasiz? Yo'q, yo'q, onlayn emas. 5.5 ni o'tib berasiz aka. Qancha atrofida endi? 5 ta atrofida. 5 ta atrofida kelishlar. Variantlar bormi? Yo'q, yo'q. Naqd qashdir. Variant yo'q, naqdga. 94 ming yurdi xolos. Hurmatli obunachilarimiz, videoni boshida aytib o'tdim. Lasettilardan iloji boricha harakat qilaman sizlar uchun ko'proq ko'rsatib o'tishga. Mana buni ko'ringlar Lasetti. 3-chi paysasi avtomat korobka oq rangdagisi. 1.8 avion motor, konditsioner, gidravlik ABS tizim, Lasettilarda ham sharoit bor. Yili 2009. Balonlar iloji qilib almashtirish kerak. Ko'p yuradi lekin juda ko'p emas. 15 balon. O'tiraveran, o'tiraveran. Salom. Salonni ko'rsatib o'tamiz. Sizlarning holatlari bari avtomat korobka aytib o'tdik. Magnitofonlar bor. 94 ming yurgan deyish taylari polichasi bor, linonim qilingan. Bagajni ko'rib o'tamiz. Temir metan ustaligidan zapaska ham bor. Taylari shunki. 94 ming yurdi. Kraska qaytlarida. O'ng qanot to'zida. Kapotga o'tganmi, o'tmagan? Kapotga o'tgan yo'q. O'tgan yo'q-a? Qolgan joylari bexijolar. Bexijolar. Nomer. Nechi pulni edi narxi? 8.5. 8.5 kami bor.
sodirashadi. Kamini qilib berasiz. Bo'ldi. 8.5 so'rashaveradi. Xo'p, nomerlari 91-694 97-42. Do'stlar, Lacetti jentralarni aralash qilib chiqaramiz, iloji boricha hozir bu yerdan. Jentrani ko'rib o'tinglar, jentra so'ragan obunachilarimizga 1 evrosi. 2014 ga 2015. 1.5 avion motor, konditsioner. 4-chi paketni nimadan qo'yishib bo'ladi? Berib turib. ABS tizimlari bor, gidravlikasi bor albatta, Delcor akkumulyator 60 tarligida. Balonlar yaxshi. 15. 15 balon. Lux salon. Qoplama, polikchasi bor. Sizdan holat yaxshi. Bari magnetofon zavodskoy. Magnetofon zavodskoy. Mana antiradarlar. Ko'rib o'tinglar, antiradar ham bor. Metan gaz 90 taligidan. Zapaskan holati yaxshi. Yangi emas, lekin holati yaxshi. 65 ming probek. 65 ming probek. Nima deyapti? 1800 kami bor. Kraska? Kraskasi yo'q. Bo'ldi. Do'stlar, mana bu Lacetti'ni bir ko'ringlar. Oq rangdagisi bu-ya. 2013 ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiyasi. Dehqonchilik mashina, egalarini o'zlaridan, egalaridan avtomashina Lacetti so'raganlar bo'lsa. 2013, ikkinchi pozitsiya, oq rangdagisi. Salon luks, chexol taqilgan, taylari linonim bo'lgan ekan aka. Linonim bor. Qancha yurdi? 207 ming. Ha, 207 ming. Metafonlar zavodskoy turibdi. Hamma joyi bu. Bagajini ham ko'ramiz. Metan gaz. Temiridan. Zapaskalar bor mana, zapaskan holati ham yaxshi tishlari. Mashina tayyor butun. Aka, o'ng tarafda kraska bor-a? O'ng eshikda kraskasi bor. Balonlar yaxshi. Balonlar yangi. Faqat o'sha joyda o'zi kraska. Keyinu kalinkalarda bor. Kalinkalarda bor-a, taylarda. Hech bir so'rayapsiz aka? 9000 kam bor deb. 9000 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Qancha atrofida aka? Beraveramiz. Yaqinroqlar ayting. 800 gacha so'rayapti, to'g'risi. 800 ga. So'rayapti shunga. Ha, sizga 800 so'rayapti. 800 dan qo'shiladi ozgina. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Lacetti navbatdagisi, bu ham oq rangda. 2012 ishlab chiqarilgan yil, ikkinchi pozitsiyasi. 1.8 avion motor, gazlari bor. Metan gazi bor. Salon ko'rib o'tamiz, salonni ham. Ikkinchi pozitsiya. Chexolda holatlar yaxshi, barlari, taylari qoplamadan linonim bo'lmagan, polichasi bor. Magnetofon bor zavodskoy. Qancha yurdi aka? 94 ming 800. O'zini yurgani. Bagajni ham ko'rib qo'yamiz, bagajni. Metan gazi 100 taligidan. Zapaskamiz bor ekan. Zapaska yaxshi holati, o'rtacha. Iskirib ketmagan. Aka, kraskalar qaytlarida? Kraskalar shu yonida bor. Shu taraf, chap taraf qirilgan. Oldi butun kapotga o'tmagan? Yo'q. Mayda petlonlar bor. Hech bir so'rayapsiz aka? 78. 78 kami bor, o'tib berasiz. Qancha atrofida aka? 7.5 atrofida. Do'stlar, tiko so'raganlar bo'lsa, tikolarga ham keldik mana. 1996 ishlab chiqarilgan yili. Mana berkasi. 5 tali korobka. Benzinda, gaz qo'yilmagan. Motorni holati qanaqa? Yangi qo'ydingizmi? Yaqinda remontdan chiqqan, ha? Balonlari o'rtacha. Chexollar taqilibdi. Chexollari bor, barlar qo'yilgan, magnetofonlar ham bor. Rahmat. Ha, rahmat. Keyin o't kalonkalar, magnetofonni ko'rsatib o'tdim, zapaska ham bor. Shuni tayini ko'rib o'tinglar bir. Karta yegan joylari qanaqa ekan aka? Oldi burchakda bor. Oldi burchakda. Qolganlari mayda petnolar.
Spas kraska. Nechta so'rayapsiz, va? 1.5 ga sotamiz, deyapti. 1.5. Ha, ichida uni kameralari bor ekan. Kamerasini uni ko'p tubollarga o'tkazib yuboradi. Ha, zadi kameralar ham bor, ha? Ha, registr kameralar ham bor. Video registrator 13 millionga emas, 10 millionga bering, deyapti. 10 million. Ha, 10 millionga bering, deyapti. 10 millionga siz so'rayapsiz. 13 million akina tushyapti. Qo'ying, deyapti. Men aytib bo'lmadi, kameralarni. Ha. Olib qo'ysangiz 10 millionga bering, deyapti. Mikrofon, kamera, qonunsiz 10 millionga beraman, deyapti. Yaxshi emas. Fotoda keyinchalik holatdan birgaydan. 13 million so'rashyapti? 13 million. Bo'ldi. Do'stlar, hurmatli obunachilar. Tikolarda davom etamiz. Mana tikoni ko'rib o'tasizlar, eng e'tiborli jihati konditsioneri bor. Videoda ko'rsatib o'tganimdim, konditsionerli tiko bor deb aytib kommentariyada yozganman, ko'pchilik ishonishmadi. Tikoda konditsioner bor. Stanlov rangda 1996-yil ishlab chiqarilgan. Mana konditsioner. Mana shu konditsioner bo'ladi, mana trubkasi, mana ketgan salonga. Mana bu joydan o'tib. Konditsioner bo'ladi tikoda o'rtoqlar. 5 tali korobka, Atlanta akkumulyator. Benzinda yurgan, gaz qo'yilmapti. Balonlar yaxshi. Chiqollar mana chiroyli qilib qo'yilibdi mana sizning holatlari. Mino nima bo'lgan? Tikoni akkuratni qilib qo'yilgan. Sastiyani holati mana. Stakollarni ham ochib qo'yishdi choklarini. Tiniq turibdi. Bagajini ham bir ko'rib o'taylik. Bagajga mana linoni tashlangan. Zapaska ham bor. Zapaska mana tayyor. Chiroyli, chiroyli. Shuna taylari. Telefon qilamiz, internetdan. Aytamiz. Qiziqadiganlar, haqiqat olaman deganlar telefon qilsa, xudo xolasa. Petnolar, kraskalar. Kraskasi kapot usti bilan nariga qanot tush. O'ng tarafda kapot usti qanot. Aha. Kraskasi sinib qolgan ekan. Bo'ldi. Buni necha pul qilib beramiz, og'a? O'tib beramiz. Qanchalar atrofida endi? 2600. 2600 atrofida. 96 ekan ayli. 96. Icha tushamiz. Balonlar yangi. Ha ha. Butun mashinada yoriq bor, yo'q. Ketilmagan. Kraska kapot tush bilan nimada bor? Ichlariga o'tmagan. Yo'q, kechmagan. Ularni qonatda bunaqlar. Ular butun. To'g'ri, buni qancha atrofda hisob qilsin? Shuni atrof. Kinyon yerda bo'lmaydi. Tepa. 2352 ha, 2300 2400 ga bermayapti. Ha, 2400 ga so'rashyapti akam. Xaridorlar turishib chatda, na. 2400 dan qo'shilsa ketadi. Bo'ldi. 2.5 million berdi ekanda. Butun mashinada. Qiziqqanlar, realni olaman deganlar, xudo xolasa bog'lanishadi. Do'stlar, 07 so'raganlar bormi? Marhamat, 07 ni arzonrog'i, cho'ntak boblari, oq rangdagisi 1982. 03 motor ekan, motor. Vaziga mana 03 motor, gazlar yo'q, benzinda. Gazni olib tashaganmiz yo? Yo'q, gaz umuman. Benzinda yuribdimi shu gaz? Qadali ham ko'rmayman. Yo'q-a? Ancha benzin sarflabdi-da bu. Sizning holati yaxshi, yumshoq turibdi chiqollari mana. Taylar linonim bo'lgan, mikrofoni bor, ishlab turibdi. 82 yili. 82. Bagaj zapaskalar bor. Taylari yaxshi holati. Kraska 100%. Kaltaygan joylari, qaytlari. Kalta o'ng tomon yengil bo'lgan. O'ng taraf yengil bo'lgan. Narxi nechta bo'lgan? Narxi 17 million. 17 million kami bor. Kami bor. Dokumentda muammo yo'q? Dokumentda muammo yo'q. Qancha o'tib berasiz? Kelishtirib beramiz-da. Shu bo'lishiga yaqinroq qilyapsiz. 15 millionlar. 15 millionlar atrofida. 15 million atrofida. 07 dan cho'ntak boblaridan so'rashganlar bo'lsa bog'lanishaveradi. 07 dan navbatdagisini ko'rib o'tamiz. Bu 2008 ishlab chiqarilgan edi. Buni yili ancha yaxshi. Bir qiziq ko'rasizlar bunga ham oq rangdagisi. Injektor motor, metan gazi bor 75 tali deydi, ko'rib o'tamiz. Oq rangdagi 07. Sizlarlar mana qay ko'jinni chiqollar qilib qo'yishdi. Barlar ham bor ekan. Mikrofonlar. Taylari linonim bo'lgan, qoplamasi ham bor. Metan gaz 75 tali temirdan. Taylari, mana taylari yaxshi. Zapaska beriladimi yoki zapaska? Beriladi. Beriladi zapaska. Kraska qaytlarida. Kraska petno bo'ladi. Petnolar.
کالته یکن جوله را؟ یوک کالته لر یوک ابتدا کورب تیکشی رو آل شوره ده خزق کرده. کمی 800 نرخ نیش بین؟ توریارم کمی بار. اتو بیاراس. دکمیت من مم مالا یوکه که؟ یوک چوت که. دکمیت لات نگه؟ خانچه اطراف دخ ساق پلیس نکه؟ این ده. تورمی نمیله. تورمی نمیله. تورمی تی پست بتره. تورمی آیا آمیره ده چه که؟ سامان خلیش شوره ده. بالا نسته. کیش تبیاراس.